Barchaga salom, Leon Medical o'z faoliyatini boshladi. Bizning xizmat turlarimizga so'nggi usulda sun'iy urug'lantirish, UZI xizmati, shox va tuyoqlarni kesish, metal detektor yordamida hayvonlarda yod jismini aniqlash hamda uni zond yordamida chiqazib olish, hayvonlarda katta va kichik operatsiyalarni amalga oshirish. Qolaversa, bizning Leon Medical klinikamizda har qanday turdagi hayvonlar hamda parrandalar uchun dori vositalari, vitamin qo'shimchalari va yem mahsulotlari mavjud. Bizning manzil O'qchi oilaviy poliklinikasi yonginasida. Bizga murojaat uchun quyidagi raqamlarga yoki ijtimoiy tarmoq orqali murojaat qilishlaringiz mumkin.